Mana shu turgan joyimga hech kim chiqa olmaydi, faqatgina shu videoni ko'rgan inson chiqa oladi, xolos. Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan har doimgidek Real PUBG. Sizlarga bugun ajoyib лайфхак topib qo'yganman. Undan oldin videoga bittadan like bosib, kanalimizga obuna bosib qo'yinglar. 150 mingtaga ozgina qoldi. Поддержка qilasizlar degan umiddaman. Qani unda videoni boshladik. Demak, bu joy kichkina eventda va bizaga bagi transporti kerak bo'ladi. Xo'p, bu joyga hamma bilsa kerak. Bagi yordamida ozgina yuramiz. To'g'ri yurib, teparoqqa chiqib olamiz. Teparoqqa chiqib olgandan keyin sekin o'zimiz to'g'irlab, bagini orqachalab to'g'irlab olishimiz kerak, tushib ketmasdan. Hop, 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 вот. Endi orqachalab to'g'irlab olamiz. Вот, ko'rishinglar mumkin, mana orqachalab ham bo'ldi. Endi shuni gazni bosib tepaga chiqib ketsak bo'ldi. Bagi любой tepalikka orqachalab chiqib ketadi, esinglardan chiqarmanglar. Вот, tepaga chiqdik. Bu yerga chiqib olsanglar, любой odamni osongina otasizlar, и bu yerga faqatgina shu videoni ko'rgan inson chiqa oladi, xolos.